Şuna 13 pul dediler, 14 yarım desem ya. Ben aylandım pazarı 14 gen var eken bana dedi. Ben de dedim 14 gibi bir almayayım ben dedim. Ben sağ kımmet o gen ben dedim. Eğer doğru kesedim benim pazarı koruyayım. Sizge 14 iki gibi yere ben dedim. Tuvalide de hazır. Bilmez mi? Haftanın ortası da bir 12'de 13'tesini sattım. 12'de 13'tesini. Şu o geldiği rahmet. Karayım. Ne kadar geldi? Bir adam Karakül, Bukhara mı? Li 4-inci paketliyini gel. Kimga qiziq bo'lsa 13 mingga berib olasiz. 13 mingga berib olasiz. 13 mingga berib, endi bu ham aytamanmi? Shu bilan yo, mayli dedi. Men 14 ga olmayman undan dedi. Sen de mayli 14 ga 100 qilib beraman, senga 100 qo'shib beraman dedi. Har bir odam kelgan, mayli 100 qo'shdi, baraka qildi dedi. 14100 ga berdim shu odam. Berdingiz a? Ha. Kimga qiziq bo'lsa 21 82 ming yurdi. Motorni bir ko'rsating. Obunachilar, hurmatli do'stlar, sizlar bilan men har doim yurak. Lazbek o'rtoqlar, bugun Sergeli mashina bozoridamiz. Gentralar qatorida. Do'stlar, ko'pchilik so'rayotgan Marat akadan bugun xudo xolisa video obzor boshlaymiz. Va Marat akam o'zi ham turibdi. Assalomu alaykum. Iya, do'stim, yaxshimisiz? Marat aka, zo'rmisiz? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, muxlislar, yaxshimisizlar? Tuzumisizlar? Xonadoningiz tinchmi? Sog' omon. Joningiz sog' bo'lsin. Bugün şamba 24 mi? 25. 5 bugün. Bugün 25. Noyabr. 25. Noyabr şamba günü bugün. Sergeli maşina bazarı ortada köpçülük eder. Etib o'ting şu qayer bu? Qaysi bozor? Qaysi bozor deydi-da. O'shanga etib o'tish kerak. To'liq aniq qilib, tiniq qilib. Toshkent Sergeli maşina bozarı. Xo'sh, do'stlar. Mana avtomat kimga qiziq bo'lsa, lukli. Lukli diskali, ha. Amerikan farlari qo'yilgan ekan mana. Siz ko'rishlaringiz mumkin. Akkumulyatorlar qo'yilgan, tonirovka. Xo'sh, gazlari bilan. Kimga qiziq bo'lsa, o'rtoqlar mana. Gazi bor-a buni? Gazlari bor. Mana qarang. Sidenalar qizdiradi. Eng full variantida. 82 ming yurgan, radnoy. Do'stlar, sidena qizdirishlari bor. Sidenalar qizdiradi. 21 yil kimga qiziq bo'lsa, 13800 ga berib yuboraman. Avtomat top-toza o'rtoqlar. Faqat shoshilasizlar. Bunaqa sochiqami? Ha. Bunaqa narxi yo'q. Faqat bonusiga qo'ydim. Bonusga aka mana. Gazlari bilan mana. Ko'ryapsizlar? Mana orqa qismlarini ham ko'rsatibdi taylarini. Mana, oq zapaskali tushmagan. Ko'ryapsizlar? Dankratlari ham bor. Ključ hamma narsasi bor. O'rtoqlar kimga qiziq bo'lsa 21 82 ming yurdi. Motorni bir ko'rsataylik nima? Motorni ham ko'rsating, motor qismlarini. 13800 ga berib yuboraman o'rtoqlar. 82 ming yurdi, toza kraska. Mana propanda ham 4 tali bo'lar ekan. Propan gazlari 4 tali, ya'ni 4-inchi paketlinasi. Eng oxirgi paketlinasi. Mashina ideal holatda, yurishlari zo'r, hadovoylari zo'r, tonirovkalar qilingan. Tonirovkalar qilingan, zavodskoy balonlarda turibdi. Rasxati yo'q. Qiziq bo'lsa Rasqoti yo'q, oladi minadi. Oladi minadi. Uni Amerikan kilam turibdi. Eng Amerikan kilari. Kimga qiziq bo'lsa o'rtoqlar, 13821 yil, yana aytaman, 82 ming yurdi. Gazlari bilan shoshilib qolinglar. Bunaqa narx yo'q bozorda. Xo'p, do'stlar, biz davom etamiz. Qarang. Qora qidirayotganlar bor edi mendan. Maratiga qoringiz bormi? Qoringiz bormi? Anaqa qora qalpoq Nukusdan ham so'rashyapti. Endi qora minishar ekan-da. Ha, ko'proq. Qoringiz bormi? Qoringiz bormi deb. Mana. Qora so'raganlar. Mana qora so'raganlarga. Do'stlar, video registratorlar bor. Hamma navorati bor. Amerikanka, optra, tonirovka, pult, signalizatsiya, polik, chexol, balonlar qo'yilgan 4 ta. Ko'rsatamiz do'stlar balonlarni. Oladi, minadi, tayyor. Tayyor mashinani. Mashina benzindami? Benzinda bo'ladi, benzinda. Ha, benzinda. Do'stlar, ko'pchilik ham o'z tanib qoldi, sirli sandiqcha. Sirli sandiqcha bu, sirli sandiqcha. Mashinani holatlari zo'r. Mashina tiniq, hech qayerda pipno, metno degani yo'q. Mana o'tirlarni ko'ryapsiz. 22 yil o'rtoqlar. 15 yarimga beraman. 15 yarim ming. Top-toza kraskasi 80 ming yurgan. 22 Amerikan kalari ham bor. Tayyor mashina, oladi minadi. Do'stlar, motorni ko'rishingiz mumkin. Ha.
Endi mana mashinalar ko'paydi. Bir 18 ta mashinam bor edi, hozir bilasizmi? Haftaning o'rtasida bir 12 ta 13 tasini sotdim. 12 ta 13. O'g'anlarga rahmat. Qarang. Anaqadan keldi? Bir odam Qorako'l, Buxoro mi? Qorako'l? Qorako'l. Buxoroning o'sh tarafmi? Qat bo'lib Qorako'l. Qorako'ldan keldi bu odam. Qorako'ldan da endi do'stlar. Ha, qarang. 75 yoshga chiqqan ekanlar. Mana sendan mashina olaman deb keldim. Men niyat qilgan edim dedilar, keldilar deb. 5 probegim bor edi. Agar xabaringiz bo'lsa, mexanikam bor edi, ha? Oq, ha, bildinglar? Yurmaganim bor edi. Yurmagan, maslan bor edi. Oq. Shuni 13 pul dedilar, 14.5 desam, yo, men aylandim bozori 14 ga ham bor ekan, mana dedi. Men endi to'zdim, 14 ga bera olmayman. Men sal qimmat olganman dedim. Agar to'g'ri kelsa, mayli bozori ko'ring, sizga 14.2 ga beraman. Shu bilan, yo, mayli dedilar, men 14 ga olmayman undan dedi. Senga mayli 14.100 qilib beraman, senga 100 qo'shib beraman dedi. Hali odam kelgan, mayli 100 qo'shdi, baraka qildi deb 14.100 ga berdim shu odam. Berdingiz, ha? Ha, aformat qilib berdim. Kelgan kechaga bir yigit keldi. Avtomatim bor edi 13.5ga 20. 13.5ga 20 ham bor edi. Shuni berdim. Cherez bankga berdim. 13.400ga berdim. Surxondaryolik yigit ekan. Surxondaryolik. Hamma viloyatdan kelishdi. Samarqanddan qilib berdim, bitta mexanik ham bor edi 22. Mexanik ham bor edi 13.000ga. 80.000 yurgan. Uni berdim. Ancha qoralarim bor edi. Sotib 13 ta mashinaki. Qatdan shu olganlarga rahmat. Shunchalik ishonib kelyapsizlar menga. Mayli, hammangizga rahmat. Oylikligi bosh bu tiklarni shomal o'tib turdi. Do'stlar, mexanika. Do'stlar, mexanika. Mexanika zavodskoy gaz. Zavodskoy gazlar bilan bo'lsa. Zavodskoy gaz top. Faralari hammasi zavodskoy do'stlar. Top to'g'ri, balonlar qo'yilgan, pul, signalizatsiya, chexol, polik, tonirovka, yana nima deydi? Mayda chuda kamera samera mana shu polni navorot qilingan da. Navorot qilingan. Hozir mana bu yerga qo'yaman, chinni ochaman. Ha, chinni ochib beramiz. Bu muxlisim ham ko'pdi, qo'ng'iroq qo'yuradi. Ha, endi telefondan. Mana shu yerda emasmi kalit? Qarang, ha, va kalit shereydi. Bizga kalitni ko'rsatasiz mumkin? Man zavodskiy gaz do'stlar. Farqi bor. Yurishda, kilometrda, hamma yerda. Kilometrda 100 ta ko'p yuradi-ku bular. 100 ta ko'p yuradi. Do'stlar, ichki salonlarni ko'rishlaringiz mumkin. Chexol, poliklar qo'yilgan. Ha, sidenlar qizdiradi. Navaro uchun. Balonlarni ko'rsating, yaxshi balonlar qo'yilgan. Balonlari yaxshidan qo'yilgan deyapti do'stlar. Mana mana zavodskiy gaz plombalarini ham ko'rsating. Mana do'stlar, plombalar plombali bo'ladi. Do'stlar, har videomda ko'rsataman. Zavodskiy gaz plombali bo'ladi, adashib qolmanglar. Adashib qolmanglar. Buni qancha so'rayapsiz, brat aka? Xo'sh, buni 12.5. 12.5 ya. Bank bo'lsa-chi? 1 4300, 4200lar bilan chiqadi. 4000 dan tepasi. 4000 dan sal teparoq chiqadi ular bank bo'lsa. 5 yilga bir 3 million 800 ming, 900 ming taxminan. Endi bankda hisoblab beradi. Taxminan aytaman endi. Taxminan 3800, 3900 ming chiqadi. 4300, 4400 ming taxminan mana shunaqa pul ketadi bularga. Mexanikalarga. Avtomatlarga endi 5.5 ming, 5200 mana shu atrofda ketadi avtomatlarga. Avtomatga? Ha. Endi iloji bo'lsa bank olaman degan odam anaqada kelurishdi-da, begim kuni yaxshi-da, seshanba, chorshanba mana begim kuni kelsa bank qilsa bo'ladi bular. A dushanba, yakshanba, shanba kunda bank ishlamaydi. Bildingizmi? Shunda qolib ketishi mumkin odam Toshkentda. 1-2 kun kutib qolishi mumkin. 2-3 kun qolib ketadi. 2-3 kun qolib ketadi. Toshkentda qolib ketadi. O'shaning uchun bank oladigan odam iloji bo'lsa seshanba, begim kuni. Begim kuni kelsa yaxshi. Endi iloji borsa naqdga olgan yaxshi, to'g'rimi? Endi hozir bank olsa, misol uchun 10 million mashinasi misol uchun taxminan 15 ming bo'ladi-yu. 18 ming endi. Sal taxmin. Ha, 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 конечно. Xo'sh, mashina ham oling. 21 yil. 2021, ha? Xo'sh, probegimiz 65 ming yurgan. 65 ming probeg bo'lgan do'stlar. 21. Buni gazlari bor ekan.
Narigini gazi yo'q edi, buni gazi bor. Endi nima variantda kimga? Ha, 4-chi paketdan gaz do'stlar. 4-chi paketlangan 65 ming yurgan. Kraskamiz toza. Buni ham balonni qo'yilgan. Amerikankalar taqilgan. Ha? O'sha mashinadagi navrotlar bu yerda ham bor. Endi ko'pchilik qorada shu bilasizlarmi? Navrot bir xil bo'ladi-da mana. Poligim ham bir xil, mana ko'rdingizmi? Poligim bir xil. Poligimiz ham bir xil. Sidenini qizdiradi, balonni qo'yilgan. Xo'sh, Amerikanka o'p tura. Aslında o'zi qorada mashinada o'zi tanaqada. Navrotda Amerikanka o'p tura, shu tayinrovka, xo'sh, signalizatsiya shular. Bagaj bosmaning orqa qismini ham ko'rsatamiz. Do'stlar, bo'lmasa bagajini ham ko'rsataylik. Mana gazlar o'rtoqlar. Yangi gazlari bor. 100 tali mana bu. 100. 100 tali gazi bor. Bular ham bank bo'ladi, ketaveradi shu 5.5 ming bilan chiqadi-da. 5.5 ya. 5.5 ming dollarlar bilan chiqadi. Nomerni ham zo'rni taqib qo'ydi-da. Ha, endi bular auksion-da. Auksion mana o'ttira farlar, ko'ryapsizmi? O'ttira mana bunaqa dumaloq bo'ladi, mana. Mana bunaqa dumaloq bo'ladi. Balonlari ham shuni 55 dollarlik balon. 55 dollarlik balon. Yaxshi. Buni narxini bir aytasizmi? 15.800'ge veremem. 15.800'ge veremem. 15.5 mi gazsız. Halası 15.800'ge gazsız. Yani misal ki halası gazsızını yaptırıp 15.5'ge 300 dolar gaz koysa 15.000. Zaten yeni gaz koyar. Yani bir variant. Variant tamam. Bir kere dedi ya ben gazsızını alıp gaz koyayım ben deyse bana. Şunun yiyem bir variant. Yani mekanike var mı? Haa. 22. 22-chi yil, ha? 22-chi yil gazlari bor. Rangi mokri. Mokri rangli bu. Ha, balon o'ziniki. Balon o'ziniki. Kraskamiz toza. Kraska toza. Kraska toza. Mexanika. Buni ham gazi bor, do'stlar. 4-chi paketdan. 4-chi paketdan gaz. Zavod qo'yamiz. Bunga qizim bo'lsa, ha? 22. 13 ming deb beraman. Bular ham bank bo'ladi, shu 4.5 ming bilan chiqsa kerak. 4.5 ming bilan chiqsa kerak bular. Mexanika ekan. Mexanika, mexanika o'rtoqlar. Mexanika. Qora deysiz ber. Yo, ko'pchilik qora bo'lganiga 3-chi pozitsiya avtomatam deb o'ylash mumkin. Yo, yo. Bu mexanika. Mexanika. Ehe, arqasi bo'lay. Mana mashina tayyorlagan narsalarim mana. Mana do'stlar gazi. Do'stlar. Mana do'stlar gazi. Gazi bor. 100 talimi bu? 100 tali, 100 litrli 4-chi paketlini gaz. Kimga qiziq bo'lsa 13 mingga berib olasiz. 13 mingga berib olasiz. 13 mingga berib, endi bular ham aytaman, bank bo'ladi, 4.5 million bilan chiqadi. Gidetda 5 yilga shu 4 millionga yaqin chiqadi-da. Gidetda taxminan 4 millionga yaqin chiqadi. Endi hozir aslini shu 4-5 ta mashina qoldi-da. 4-5 ta. Bu 13 ta sotilib ketdi-da. Endi bu hafta ko'paytirasizmi endi? Endi bu hafta endi olaman, Xudo xolasa. Xudo xolasa endi iloji boricha endi arzonroqni olmoqchiman. Yengilroq. Mexanikalar bormi mana? 11.5, 12 ming, 12.5 millik mexanikalar olmoqchiman. Ha, ko'pchilik shundan so'rayapti-da. Endi bu yog'i Rossiyadan ko'pchilik ishlab qaytadi. Yilni oxiriga deydi. Biz endi qaytyapmiz Maratega, bizga mexanika gaz bilan kerak deydi. 20lar bo'lsa, 19lar bo'lsa deydi-da ko'pchilik. Bular ana hadovoy mashinalarda mexanikalar. O'shanga shularga yilni oxiriga iloji boricha mexanika taqlamoqchiman. Arzonroqdan ko'ringlar. Arzonroqini olmoqchiman. Qimmat anaqa qim olmayman. Qimmatini olmayman. Endi menda ja bo'lsa endi haligi A, bes probeklar 14 mingdan sotildi-yu, shunaqalar bo'lishi mumkin, lekin ana avtomatli yo'q menda. Menga qo'ng'iroqim Kobul so'raydi, avtomat bo'lsin, pachka bo'lsin. Yo, ular 17 ming, 18 millik mashinalar. Men unaqa mashina sotmayman. Menda do'stlar cho'mchak bor. 12 ming, 13 ming. 12 ming, 12.5, 11.5. Mana mana shunaqa mashinalar bo'ladi, mexanikalar. Men gaz bilan gazsiz. Shunga o'xshagan mashinalarda cho'mchak bo'lib mashinalar bo'ladi. Xudo xolasa harakat qilaman arzon olib, arzon sotishga. Arzon olib. Savdo yaxshi bo'ladi deb yo'q. Sizga ham yaxshi, odamlarga ham yaxshi. Shu klientlar kelyapti-da ko'p, mexanika so'rayapti-da. Arzonidan bo'lsin deyapti. 12 millik mashina bo'lsa deyapti. Olaman deyapti. Bildingizmi? 12 millik mashina yaxshi ketyapti. Yaxshi ketadi. Yaxshi ketyapti. Keyin mana oblastlardan kelishyapti. Mana shularga rahmat, mani hurmat qilib.
Marat'a ki şuna ki vattı, şuna kuru vattı değil maşinanı karay. Üstübüsü çakırmıyım ama Marat'a ki kereyemez. Mersiz ki şuna bak. Şuranı iş ongani gire hamak karay. Şuna karay. Mersiz dedi bitti, lafziz ki şuna bak. Okey doğru. Yani ne işte sopket var. Niye işte sopket var. Qashqadaryo, Surxondaryo, aslanın oyunu maşallah oladı değil mi? Birinci muhlislerim Qashqadaryo, Surxondaryo. Keyin ben Samarqand, Buxoro ketdi. Hozirdim Qorako'ldan keldi bir odamdir. Surxondaryodan keldi. Surxondaryodan mana. Ikkiga vodiydan kelib. Shunda kelishadi. Shunda ko'rishadi. Aka, mana zaklar, aforum qilib. Bonusini men o'zim aytaman, bonus bor aka deb qo'yaman. Bonus bormi deydi? Ha, bonusi bor. Nima bonusi bor? Hali aforum qilib olay deyman, keyin deyman sizga aytaman. Aforum qilib bo'lganimizdagiga, maradagi nima bonusi bor? Ana qop chiqib beraman nima deydi? Yo'q bo'lsa, kamera bo'ladi, orqa oldini syomka. Video registrator. Video registrator. Keyin ana nima deydi? Pul signalizatsiyalar yo'q bo'lsa, shulardan beraman. Keyin mana Tesla magnetofon deydi, mana Malibu'niki. Ana shunaqalardan beraman. Shunaqalar kim xohlasa agar mana qo'ydirib beringiz, shunaqalar qo'ydirib beraman. Mana endi arzimagan $50, $100 endi shular Marvaram xursand bo'lib ketdi. Xursand bo'lib ketsin deyman. Ertaga misol uchun qo'shnisini, og'aynisini olib keladi, misol uchun. Yo'q deydi. Bitta poligon bersangiz ham odam qancha xursand bo'ladi. O'shani aytaman. O'shani aytadim. Bir xil endi bir xil bozorchilar bor, bilasizmi? Mashinasini ichiga 5 litr benzin ham quyib kirmaydi-da. 5 litr benzin ham quyib kirmaydi. Iloji bo'lsa yechib qoladi bitta yarimta narsasini. Va iloji bo'lsa benzini bo'lsa-chi to'kib oladi shuni. Men aytaman, menda tiymayman. Polnik bak bo'lsa ham mana polnik bak bo'lsa ham mana olganlar bo'lsa mana polnik bak bo'lsa ham baraka topib litrini olmayman baraka topib duo qilib qo'ysa shuni o'zi yetadi buni yechib olib 20 litr bilan qayoqqa bordingiz mana baribir anaqa 2 kun yurasiz bo'ldi tamom ana odam xursand bo'lib ketadi polnik bak benzin berdi Marat aka deydi manga deydi video registratorlar poliklar qilib berdi deydi manga deydi bonusiga benzinni quyib berdi deydi mana shunaqa narsalar qilib bersa odam xursand bo'lib ketadi yana keladi bunaqalarni iloji boricha xursand bo'lish kerak bunaqa insonlar ha ertaga yana keladi bizaga uni bir kunlik emas biza postoyanno ishlaydigan odammiz bildingizmi bo'lmasa bir manzilni bir yana qaytarib tushuntirib yuborsangiz ko'pchilik adashmaydi beshinchi navbat o'rtoqlar qaranglar bilasizlar do'stlar kobalt mana keyingisi kobalt mana yonimiz uchun kobalt boshlanadi 5-chi navbatmi? Dehqon bozor tarafdan kelishda birinchi daroza. Ha, dehqon bozorini, bu yo dehqon bozorda. Mana stroyka orientir ko'rasizlar. Mana stroyka. Shu stroykani ko'rsating, ha, g'ishli. Ha, ko'rdim. Mening navbatimni ko'rsating mana. 1, 2-chi navbatda. 2-chi navbatda. 2-chi navbatda deman hozircha. Boshlanishdan do'stlar Marat aka savdo qiladi. Ha, Marat aka joyi 5-chi navbatda sizlar, men o'zim shu yerda bo'laman. Telefon ishlaydi, telefon qo'ng'iroq. Telefon qo'ng'iroq qilaveringlar, lekin Telegramga yozmanglar o'rtoqlar. Telegramni to'xtatganman. Haligacha yozyapti odamlar. Do'stlar, to'xtatinglar Telegramni. Qo'l raqamim 98128-57-97 raqami. Mana ekran tagiga chiqarib qo'yaylik do'stlar. Videoni chiqarib qo'yamiz boshdan oxirigacha. Ha, ko'rganingizga rahmat, videoni oxirigacha. Muxlislarim, ashaddiy do'stlarim mana Rossiyada sog' bo'linglar, yaxshi ishlanglar, pullarni bosib bosib kelinglar. Zo'r-zo'r mana qora bayonlardan qilib beraman. Xudo xolasa mana mexanika, gazlari bilan uyga minib ketasizlar, xudo xolasa. Ha. Bularni puli halolda, barakali pul bularniki. Inshaalloh. Do'stlarim, sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Videoni oxirigacha ko'rganingizga rahmat. Layklarni bosib bosib tashlaymiz. Sog' bo'linglar, rahmat. Hammaga rahmat do'stlar, bugungacha mana shu mashinalar bor ekan, video obzor qildik. Hammaga rahmat.